Bugungi globallashuv davrida jahon yoshlarini ezgu maqsad yo'lida birlashtirib, ta'lim, fan, madaniyat va sport sohalarida turli anjuman, festivallarni tashkil etgan holda, ular o'rtasida do'stona munosabatlarni yanada mustahkamlash ustuvor va dolzarb masalalardan biriga aylangan. Bu borada esa O'zbekiston ilgari surayotgan muhim va xayrli tashabbuslar katta ahamiyatga ega bo'lmoqda. Zero mintaqada tinchlik va barqarorlikni ta'minlash, ilm-fan va innovatsiyalarni rivojlantirish hamda sportni ommalashtirish, shuningdek, ekologik holatni yaxshilash, iqlim o'zgarishi, bioxilma-xillik, tabiiy resurslardan oqilona foydalanishdagi muammolarni hal etishda yoshlarning faolligi juda muhim sanaladi. Samarqand davlat tibbiyot universitetida tashkil etilgan Liderlar haftaligi 2024 yozgi xalqaro maktabi esa ushbu maqsadlar integratsiyasida muhim platforma vazifasini o'tadi deyish mumkin. Bu ananaga aylanib borayotgan tadbir, ya'ni o'tgan yil ham Samarqand davlat tibbiyot universiteti yozgi maktab loyihasi doirasida 15 ga yaqin tibbiy oliy ta'lim muassasalari tashrif buyurgan bo'lsa, ko'lami kengaydi, ya'ni 25 ga yaqin oliy ta'lim muassasasi ishtirok etyapti. Asosiy ko'zlangan maqsad talaba yoshlarimizni birinchi navbatda bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish. Qolaversa, yurtimizda bo'layotgan tibbiyotdagi islohotlarni ko'lamini kengaytirish, xorijiy oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda xorijda bo'layotgan yutuqlar, tibbiyotdagi xorijiy yutuqlarni O'zbekistonga olib kelish, ya'ni turli xil ilmiy loyihalar, startup loyihalar bilan ishtirok etayotgan talabalarimiz tibbiyotning eng nozik nuqtalarini, tibbiyotda bo'layotgan zamonaviy jarrohlik amaliyotlarini bir-biri bilan fikr almashib, ko'rib, xorijda bo'layotgan eng zamonaviy o'sha tibbiyotdagi yutuqlarni O'zbekistonda ko'rsatib, O'zbekistonda bo'layotgan yutuqlarni, ayniqsa Samarqandimizda keyingi yillarda amalga oshirilayotgan tibbiyot sohasidagi yutuqlarni ular bilan fikr almashib, birgalikda ilmiy loyihalar asosida bir yechim topishga qaratilgan. Chindan ham, yoshlar ta'lim tarbiyasi, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, kasb-hunarga o'rgatish, eng muhimi, kelajagimiz egalarining iste'dod va qobiliyatlarini ro'yobga chiqarish uchun zarur shart-sharoitlarni yaratib berish bugun mamlakatimizda olib borilayotgan yoshlarga oid davlat siyosatining eng ustuvor maqsadlaridan biriga aylangan. Davlatimiz rahbari joriy yilning 28-iyun kuni yoshlar siyosati sohasidagi ishlar sarhisobi, yangi vazifa va takliflar muhokamasiga bag'ishlangan video selektor yig'ilishida ta'kidlaganidek, oxirgi 7 yilda yoshlarga oid 100 dan ziyod qonun va qarorlar qabul qilinib, 200 dan ortiq imtiyozlar berilgan. Ya'ni ham aniqroq aytganda, mamlakatimizda so'nggi 7 yil yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularni iste'dod va salohiyatini ro'yobga chiqarishda katta sakrash davri bo'ldi. Bu yo'nalishda ayniqsa xalqaro hamkorlik katta ahamiyatga ega bo'lmoqda. Yozgi xalqaro maktabi haftaligi O'zbekiston, Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi va Tojikiston O'zbekiston oliy ta'lim muassasalarining talaba yoshlarini xayrli maqsadlar yo'lida birlashtirdi. Actually, I'd like to say that first of all. To'g'risini aytsam, ushbu tadbirni tashkillashtirilganidan juda xursandman. Men O'zbekistonda birinchi marta bo'lishim. Taassurotlarim bir olam. Yangi do'stlar, ilm-fan sohasidagi yangiliklardan boxabar bo'lish, fikr-mulohaza almashish, tajribalarni o'rganish biz yoshlarga keyingi hayotimizdagi muvaffaqiyatlarga erishishda katta yordam berishiga ishonaman. Muhimi menga Samarqand va uning boy tarixi bilan tanishish yanada taassurotli bo'ldi. Juda ham xursandman. Samarqand davlat tibbiyot universiteti tomonidan tashkil etilgan yozgi maktabga birinchi marta kelishim. Bizga yangi ma'ruzalar, turli xil sport musobaqalari, konkurslar tashkil etildi. Xalqaro talabalar orasida ham yangi tanishuvlar bo'lib o'tdi. Bu yozgi maktab bizga yangi ko'nikmalar va yangi bilimlar olib keldi. Yozgi maktab faoliyati davomida talabalar ilmiy taqdimotlar, sport musobaqalari, zakovat bilimdonlar bahsi va mualliflik ma'ruzalarida faol ishtirok etishdi. Aytish kerakki, Samarqand davlat tibbiyot universitetida ushbu loyiha an'anaviy tarzda davom etib kelmoqda. Xalqaro yozgi maktabning ochilish tadbirida mazkur yozgi maktabning ahamiyati haqida so'z yuritilib, talabalarning yangi bilim va ko'nikmalarini egallashlari, o'zaro tajriba almashishi hamda do'stona munosabatlarni o'rnatishlari uchun muloqot maydoni vazifasini o'tashi ta'kidlandi.
Yozgi maktab loyihasining tashkiliy ishlariga juda katta tayyorgarlik ko'rilgan va yuqori saviyada o'tdi. Loyihaning o'zi yoshlarni birlashtiradi, ularni bilim olishdagi tajribalarini oshiradi. Bilasizmi, biz kelajakda tibbiyot xodimi bo'lib kamolga yetamiz. Bunda albatta mana shunday hamkorlik yaxshi samara beradi. Kelgusida ham bugun tanishgan do'stlarimiz bilan tibbiyotning barcha sohalarida o'zaro hamkorlik qilib, sohani rivojlantiramiz deb o'ylaymiz. Quvonarlisi, bugun bu yerda olgan taassurotlarimiz, bilim va ko'nikmalarimiz o'quv yilida bizga kuch va shijoat bag'ishlaydi. Xalqaro tibbiyot talabalari yozgi maktabida biz nafaqat o'sha bizga sevimli bo'lgan Samarqand davlat tibbiyot universitetining muzeylari, kafedralariga ekskursiyalar bilan birgalikda o'zaro O'zbekistondagi va boshqa chetdan tashrif buyurgan mehmon talabalar bilan birgalikda turli xil sport musobaqalari, brending, zakovat bundan tashqari o'z navbatida o'sha tibbiyot yo'nalishida ham turli xil tajribalar almashinuvi kabi jarayonlar kuzatildi va bu biz uchun juda katta hayajon va juda katta tajriba va yana ayta olamanki, yangidan yangi do'stlar orttirishga juda ham yordam beradi. Loyiha doirasida O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va Rossiya Federatsiyasidan tashrif buyurgan 20 dan ziyod tibbiyot oliygohlarining 50 dan ortiq talabalari o'z universitetlari tarixi va faoliyati bilan taqdimotlar orqali tanishtirishdi. Я приехал в летнюю школу Самарканда. Первый раз в своей жизни. Yozgi maktab loyihasida birinchi marta qatnashishim. Juda ham xursandman. Ayniqsa bu loyihaning yer yuzining sayqali bo'lgan Samarqand shahrida o'tkazilishi odamga o'zgacha zavq beradi. Negaki Samarqand juda qadim tarixga ega shahar va hozirda sayyohlik markazlaridan biri sanaladi. Qadimiy kent haqida ko'p ma'lumotlarga ega ham bo'ldik. Yangi do'stlar orttirdik. Ilm-fan sohasida tajriba almashdik. Albatta, bu kabi tadbirlar yoshlarni bilim olishi va iqtidorlarini ro'yobga chiqarish uchun juda muhim ahamiyat ega deb bilaman. O'zbekistonlik yoshlarning ilm olishi, o'z sohasini yetuk mutaxassisi bo'lishi uchun yaratilgan sharoitlar bilan tanishdik. Imkoniyatlar yoshlar uchun katta ekan. Mazkur loyihada ishtirok etganimdan esa mamnunman. Yozgi maktab doirasida ishtirokchilar Samarqand davlat tibbiyot universiteti qoshidagi simulyatsion markazga ham tashrif buyurib, yaratilgan sharoitlar hamda zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan o'quv simulyatsion xonalar bilan tanishdilar. Ishtirokchilar simulyatsion markazda o'z bilim va ko'nikmalarini amalda sinab ko'rish hamda o'zaro bilim va tajriba almashish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Universitet muzeyida ham bo'lib, oliy dargoh tarixi bilan tanishdi. Umuman yurtimizda bugun turizm sohasi ham juda ham rivojlanib boryapti. Ayniqsa Samarqand, Samarqand deganda biz turizm markazini bugungi kunda ko'z oldimizga keltiramiz. Mana shu tashrif buyurgan barcha o'sha oliy ta'lim muassasalari, ayniqsa xorijiy oliy ta'lim muassasalari ham Samarqandimizni eng ko'zi ko'ringan bugungi kundagi o'sha me'moriy yodgorliklar bilan dunyo hamjamiyatining o'zini o'rniga ega bo'lgan joylarini, madaniy meros obyektlarini o'z ko'zlari bilan ko'rishib, ularga yuqori baho berib, turizm salohiyatiga ham bugungi loyihamiz juda ham katta hissa qo'shyapti deb o'ylayman. Yozgi maktab 2024 loyihasi yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili doirasida qolaversa Samarqand davlat tibbiyot institutini universitet aylantirish to'g'risidagi prezidentimizda 2022 yil 188 qaror ijrosini ta'minlash maqsadida bugungi tadbirlar o'tkazib kelinyapti. Ilmiy yutuqlari bor talabalarimizni ham, xorijiy oliy ta'lim muassasalaridagi ilmiy yutuqlarni ham Samarqand davlat tibbiyot universitetiga integratsiya qilib, ular bilan qo'shma turli xil loyihalar, startup loyihalari, xalqaro grantlar loyihasigacha olib chiqish ushbu loyihani bir asosiy maqsadlaridan biri. Tibbiyot oliygohlari talabalarining xalqaro yozgi maktabi davomida ko'plab qiziqarli loyihalar, mahorat darslari va ma'ruzalar taqdim etildi. Ishtirokchi talabalar o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish va ularni sportga jalb qilish maqsadida sport musobaqalari tashkil etildi. Yozgi maktab ishtirokchilari stol tennisi, voleybol, badminton va shaxmat sport turlari bo'yicha o'zaro bellashdilar. Talaba yoshlarning bilim va ko'nikmalarini oshirish, ularning ilmiy va g'oyaviy intilishlarini qo'llab-quvvatlash hamda millatlararo o'zaro do'stlik
do'stona munosabatlarni mustahkamlash maqsadida tashkil etilgan yozgi maktab bilim, tajriba va do'stlik maydoniga aylanib ketdi. Xalqaro anjuman yakuni ham bayramona tus oldi. Unda yozgi maktabning talaba yoshlar uchun o'ziga xos bilim, tajriba va o'z iqtidorlarini namoyon qilishlari uchun maydon vazifasini o'tash bilan birga turli millat yoshlari o'rtasida o'zaro do'stona aloqalarning shakllanishi va mustahkamlanishiga ham zamin yaratishi ta'kidlab o'tildi. Tadbir davomida yozgi maktab doirasidagi loyihalar va bellashuvlarda faol ishtirok etgan hamda g'oliblikni qo'lga kiritgan talabalarga diplom, sertifikat va esdalik sovg'alari taqdim etildi. Tadbir bayramona kuy-qo'shiqlar va talabalarning chiqishlari bilan davom etdi hamda chin ma'noda do'stlik va birdamlik bayramiga aylanib ketdi.